Mana bir yildirki Angren shahrining shundoq bakanidagi binokor bog'dorchilik uzumchilik shirkatining 40 dan ziyod xonadonlari elektr ta'minotidan uzilgan. Aholiga nega bir yildan buyon elektr toki berilmayapti? Aholi tomonidan yo'llangan ushbu murojaatni muxbirimiz Azam Xo'jaqulov borib o'rgandi. Siz tasvirlarda Angren shahrining binokor bog'dorchilik uzumchilik shirkati hududidagi xonadonlarni ko'rmoqdasiz va ushbu xonadonda istiqomat qiluvchilar mana bir yildirki elektr energiyasi uzilgan holda kun kechirmoqda. 11 mayda ko'chib chiqqan bo'lsak, 11 may kuni svet o'chdi. Ro'zani endiqada kutdik, qorong'ida kutdik-da, qorong'ida o'tkazdik. Qo'yingchi ro'zani. Shundan beri svet yo'q bizda. Ro'za ham xudo xolasa qorong'ida ekan. Bilmadik endi. Qancha qarzdorligingiz bor sizda? Yo'q, biznikini qarzdorliksiz olganmiz. 11 kun svet yoqdi, 10 kun svet yoqdi, xolos. Elektr energiyasining tarmoqdan uzilishiga o'tgan yilning yozdagi tekshiruvlarda ushbu dala hovlilarda yashovchi 41 ta xonadon 40 million so'mga yaqin qarzdorligi sabab bo'lgan. Mana bu 155 raqamli yagona hisoblagichda bugungi kunda ko'rsatkichlar 40 million so'mdan oshib ketgan. Eng qizig'i biz bilan suhbatda bo'lgan murojaatchilarning barchasi elektr tokidan qarzi yo'qligini tasdiqlovchi to'lov qog'ozlari borligini ta'kidlamoqda. Hozir hammaning qo'lida kvitansiya bor. Buni oldiga kelsangiz kvitansiya bor. Manda kvitansiya bor. Bunda xalqning qo'lida kvitansiya bor, pul to'lagan. Lekin xalq aytdor, xalq qarzdor. Shirkatning sobiq va hozirgi raislarinikida svet o'chmaydi. Shu ham adolatdanmi deydi aholi vakillari. Balki oldingi prezidentsil, keyingi prezidentsil, ularda bor. Prezidentimiz mahalla raislarimi? Mahalla raisimiz, prezidentsil deymiz biz. Ularda bor, bizda yo'q. 1 soat ham svet o'chmagan. Ularda? O'chmagan 1 soat ham. Biz 1 yil bo'lyapti mana. Bugungi 1 yil. Ushbu uy-joylarga nisbatan egalik huquqining ham bir kishiga berilib, boshqasiga berilmayotgani aholining yana bir norozigarchiligiga sabab bo'lmoqda. Kadastr hujjatlari bor, svetga hamma to'lovlar bor, mana faqat egalik huquqini berishmayapti. Hamma narsamiz joyida mana. Hamma narsa to'lovlar to'langan. Hammas faqat egalik huquqini bermayapti. O'nlab odamlar, ular orasida qariyalar, nogironlar va yoshlar bor. Muborak Ramazon kunlarida ularning turtinib-surtinib yurmasligiga va yorug' kunlarga tez orada yetishiga hokimlik mutasaddilar befarq bo'lmasligiga umid qilamiz.